Hey, dedesi! O çim kul hunçalar etken kahanda çoğunumay... Dedesi, diyaklar! Ne? Hunçani ham es... Hunçani ham çoğunumay hunçani ham... Ne? Sus metrin hale! Hı! Çoğunumay hunçani ham... Esla... Yadet... Nima bo'ldi sizga? Unutma. Voy toba. Doimo ruhim mushodet. U yoq nima edi? Voy. Suvingizni siqaman, uyga boring. Nima bo'ldi? Bir balchim turing. Ko'zim chiqsin seni. Ko'rguncha bundoq. Kesilsin til seni so'rguncha. Voy toba. Ana gunda keldi. Kim keldi? Shtota. Total. Kim yetib oldi? Men chupamay chapman. Mana shu qayerda ketyapman. Ana xotinni ko'ryapman. Otasi bersam ahmoqman. Mana endi attang qilyapman.